biz hozirda mana uchtepa tumanidagi katlavon qazilayotgan joyda uch kishini tuproq bosib qoldi degan xabarni eshitib voqea joyiga yetib keldik va bu yerdagi mas'ullardan birini aytishi bo'yicha ikki nafarni jasadi olib chiqilgan va bittasini hozirgi vaqtda olib chiqish qiyin bo'layotganini aytishyapti ya'ni uni tanasi shikastlangan tirik bo'lishi mumkin degan taxminlar bor shuning uchun hozirgi paytda uni olib chiqish uchun ehtiyotkorlik bilan xodimlar qutqaruv ishlarini olib borishyapti mana ko'rib turganingizdek bu yerda judayam ko'p fuqaruv guruhi mchs deymizmi milliy gvardiya ichki ishlar xullas hammasi yani mana shu yerga jalb etilgan <laughs> assalomu alaykum sputnik o'zbekiston rossiya xalqaro axborot agentligi dilshoda rahmatova bugungi kunda bizni saytimizni o'quvchilari ya'ni kuzatuvchilari savol yo'llashyapti ular migrantlar ya'ni ikkinchi fuqarolikni olish masalasida ya'ni masalan rossiyada hozirgi kunda o'zbekiston fuqaroligidan voz kechmagan holda rossiya pasportini olgan o'zbekiston fuqarolari ko'p va bunga ruxsat berilganmi yoki sizlarda bu borada masalan hamkorlik yo'lga qo'yilgan rossiya iiv bilan aniq ma'lumotlar bormi statistika statistikarahmatsh savolingiz uchun rahmat bizada mana shu o'zbekiston respublikasi fuqarolarini ko'pchiligi xabaringiz bor chet elga vaqtincha doimiy yashashg ketganlar juda ko'p uni orasida o'sha boshqa boshqa davlat fuqaroligini qabul qilganlar ham bor bu nafaqat rossiya qozog'iston mana juda ko'p keyin isroil davlati germaniyada bunaqa fuqarolarimiz juda ko'p endi bitta narsani aytib o'tish lozimki bizar o'zbekiston respublikasi fuqarolig to'g'risidagi qonunga asosan bizada bitta o'zbekiston fuqarolik to'g'risida fuqarolik tan olinadi endi o'sha chet elga chiqib ketgan o'sha o'zbekiston fuqarosi agarda yurtimizga o'sha o'zbekiston fuqaroligidan chiqmagan holda rossiya pasporti bilan kirib kelsa yoki boshqa chet el pasporti bilan kirib kelsa uni biza o'zbekiston fuqarosi sifatida tan olamiz ya'niki ro'yxatdan o'tkazishda ham agarda uni agarda o'sha o'zbekiston fuqarolik pasporti yo'qolgan yoki amal qilish muddati tugagan bo'lsa uni o'zbekiston fuqarosi sifatida tan olib uni yangi o'zbekiston fuqarolik pasportini rasmiylashtirib beramiz endi hzirgi kunda id karta rasmiylashtirib beramiz uni xohishiga ko'ra o'sha xorijga chiqish pasporti ham rasmiylashtirib beriladi bu yerda hech qanaqa qonunbuzarlik yo bir hech qanaqa yani, bir haligi bir, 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 uh, bir salbiy holat yo'q bu faqat bizada o'sha uh, agarda o'zbekiston fuqaroligidan chiqmagan bo'lsa biza uni o'zbekiston fuqarosi sifatida tan olamiz agar o'zbekiston fuqaroligidan chiqqan bo'lsa o'rnatilgan tartibda unda chet el fuqarosi sifatida tan olib uni vaqtincha e, ro'yxatga qo'lib kelgusida doimiy yashashga ruxsatnoma berishimiz ham mumkin xohish istagiga qarab bu bo'yicha bizada hech qanaqa chegaralarda yo boshqa anaqa xizmatlarda hech qanaqa muammolar bo'lmaydi bo, bu bo'yicha